Ya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'lchilikka keldik. Yana men kuchukda ishlayman. Yo'q. Uyga kuchukda ishlaysan. Senga xotin olib berishga keldim. Bella ezilma. Mumkinmi? Mumkin. Qizim joydanda. Keling. Mumkin emas desalardan barib kiraylik. Endi yanga, kelin, jonim, xudoim o'zimni o'zidan qo'lar gap yo'q. Mana ostonangizni zakonni qilib supurishga keldik. Bilmayman men biramazdim. Sen supurasan. Men supuraman. Savchilikda shunday deylar. Yo'q, qarang, uydan o'tir. Aralashma. Shu. Bu o'g'limni oti Bomurod. O'zi zakonni bala, yaqinga ikkinchi mutaxassislikka topshirdi. 48 balgina yetmadi, kira olmadi. 47. 47 daji. 47 balgina yetmadimi? Birinchi mutaxassislar nima edi? Endi bu bekorchilar davlat universitetini ish yo'qmaslar fakultetini tugatgan, hozir bir katta bir toza havo degan tashkilotni boshlagan. Katta. Alaykum. Baxtli bo'ling. Endi xudo yoshlar bir-birini yaqindan tanisa. Neden? Tanıyman men buni sinfdoshimku. Doktor Eram Sarama shunday, tanishishing kerak. Yoshlar bir-birini, ha? Ha, kirsin. Biz ham, ha? Bir-birini. Yoshlar deyman, yoshlar. Yoshlar. Tur, chop. Ana u. I found a love. Yo, mayli buydoqman. Nima qasqa kiygansiz? Ha. Quruvchiman, shunga o'rganib qo'yganman. Shusiz yura olmayman-da. Xullas, men o'g'lim bitta hobbisi bu. Nima hobbi? Telefon sindiradi. Juda ko'p sindiradi. Telefon olib beraman sindiradi, olib beraman sindiradi. O'xshashligini qarang, mana qizim ham faqat sindiradi. Yo'q, Mo'j bir-birini tilini topishib ketadi, ha, bular. Lekin men buni yechimini topdim. Nima ekan? Bomurod jonimga Honor X7D telefonni olib berdim. Buni qarang, mana dizaynchasini. O'zim ham xuddi shundan ishlataman. Necha marta suvga tushirib yubordi, tepalardan tushirdi. Xullas, hech nima qilmaydi, sindira olmaydi ham. Tushundingizmi? Rostami? Ebi, men o'zim shunday ishlataman. Qurilishga poli shundan, tepalardan qancha tushib ketadi, qarang. 2 metrdan tashlayman, qarang mana. Ko'ryapsizmi? Sinmaydi, hech nima bo'lmaydi. Mustahkam telefon bu. Zaryadkasi ham 2 kunga yetadi. Jasur. Ha, zakonni bu. Erkak kishi bormi? Yo'q, qizimni yolg'iz o'zim katta qildim. Kakras qarang, mana bu o'g'limni yolg'iz katta qilganman-da. Ana u qizingizni ko'ngliga mana zakonni yo'l topdik-ku. Endi sizni ham ko'nglingizga qana yo'l topsak bo'lar, optimal ketaydik, ha? Meni ko'nglim ochiq ko'ngil. Ochiq ko'ngil qani zakonni mana. Shu Malibu XL. Malibu? Aytada. Nimaga yuguramiz? Onasi Malibu surasini nima qilayding? Qo'chaydim. Tezroq qochmaysan. Как заработан потом и кровью.